assalomu alaykum hurmatli videotomoshabinlar ikki ming yigirma birinchi yil birinchi sonimizga xush kelibsizlar kirib kelgan yangi yilda eng zo'r telefonlar eng zo'r planshetlar eng zo'r smart watchlar qo'linglarda turishini biza chin ko'nglimizdan xohlaymizbolai hurmatli video tomoshabinlar biza bu yilgi sonimizni noan'anaviy tarzda olib borishga harakat qilamiz chunki ikki ming yigirma birinchi yilda samsung modellari hali o'zbekiston bozoriga kirib kelmaganligi sababli ikki ming o'n to'qqizinchi va ikki ming yigirmanchi yilda eng ommabop bo'lgan telefonlardan va biza obzorni qilmagan telefonlarni ikkitasi ya'ni a yigirma bir s va a o'n s modellari to'g'risida gaplashamiz ommabop deganim bekorga emas chunki o'zbekiston bozorida eng ko'p sotiladigan telefonlar bu telefonlarni narxi uch yuz dollargacha bo'lgan telefonlar byudjet telefonlar o'zbekiston bozorida eng ko'p sotiladi bu malikani statistikasi oddiy quruq gap emas o'shaning uchun ham shu ikkita telefonni obzordan bu yilimizni boshlashni o'zimizga maqsad qilib qo'ydik va ko'rib turibsizlarki obzorimizni boshlaymiz hurmatli video tomoshabinlar a o'ndan boshlaymiz a on sdan to'g'rirog'i birinchi bo'lib ko'zimizga tashlanadigan narsasi esinglarda tutinglar har doim agar mana ma shu aksis markagi deydi import mahsulotligini ko'rsatib turgan bo'lsa aime registratsiyadan официальный o'tganligi hisoblanadi agar mana shu narsasi bo'ladigan bo'lsa bu telefonni qaysidir ma'noda plyusi bo'lmaydi degani telefon registratsiyadan o'tmaydi degani emas shuni ham esdan chiqarmanglar bu, bu bo'lsa yaxshi ichini ochyapmiz telefonni olib ichidagi hamma narsalari почти o'zgarmagan hamma byudjet telefonlari ichidagi narsalari bir xil bo'ladi zaryadka usb и oddiygina naushniк bo'ladi telefon qo'limizga olganimizdan keyin birinchi bo'lib his qiladigan narsamiz bu telefonni orqasi plastikdan ishlangani oldi tomoni oynadan shishadan ishlanganiga ahamiyat berishimiz mumkin orqasidagisi глянцевый bo'ladi глянцевый har bitta qo'l bosilganda barmog'ingiz tushib qoladi bu degani telefon bilan birga yoki chexol olishinglar kerak yoki bitta latta sotib olishinglar kerak telefonni ideal holatda saqlab turish uchun a o'n s modelini sizlarga osonroq bo'lishi uchun a o'n modeli bilan solishtirib ichidagi funksiyalarni aytib o'tib ketaman a o'n bilan a o'n s modelini birinchi bo'lib farq qiladigan joyi bu fingerprint a o'n s modeliga qo'shilganligi a o'n modelida fingerprinti yo'q orqa tomonda fingerprint qo'shilgani bu qaysidir ma'noda telefonni более модивный telefon qilinganligiga ko'rsatadi misol uchun yana bitta tomoni a o'n modelidagi bilan a o'n s modelini farq qiladigan tomoni bu ekranida farqi piksellar soni a o'n s modelida zichroq joylashgani uchun bo'l yorqinroq ko'rinadi telefonni rangi ekrani to'g'rirog'i yana bitta boshqa tomoni bo'ladigan bo'lsa ekranni o'zi ips modeldan pls modeliga o'tganligi pls modeli bu yon tomondan telefonga qaralganda telefondagi yozuvlar yoki telefonni yorqinligi o'zgarmasligini ko'rsatadi ips modeli bo'ladigan bo'lsa bu aon modelida joylashgan unday yon tomondan qaraladigan bo'lsa telefonni o'qish qiyinlashadi misol uchun shu bilan juda judayam oddiy qilib tushuntirib qo'ysa bo'ladi ikkalovini ekranni razmeri a s bilan a o'nniki oltiyu ikki dyuym farq qilmaydi bir biridan yana bitta tomoni ikkita a o'n bilan a on s modelidagisi ikkiga e, o'ttiz ikki ya'ni ikki gigabayt operativka o'ttiz ikki gigabayt o'zini xotirasi bor bu telefonlarni hammasida hozir man yana sizlarga demonstratsiya qilib ko'rsataman hammasida kart sloti bo'ladi ya'ni qo'shimcha xotira kirg'izish mumkin bo'ladi ochib ko'rsatishim mumkin ochilishi bemalol ochilmadi mana shunisini ikkita sim karta qo'ysa bo'ladi bitta kart slot 512 gigabaytgacha o'n no, maslahat bermaymiz 512 gigabayt olib сразу qo'yib qo'yishni chunki telefon bittada qotadi o'shaning uchun iloji boricha ikki yuz ellik olti qo'yganinglarni maslahat bergan bo'lardim man o'zim личный opitimdan misol yana bitta ko'zga tashlanadigan joyi a o'n bilan a on s modelida a o'nda bitta o'n uch megapikli kamerasi bo'lardi bunda ikkita kamerasi o'n uch bilan ikki mega kamerasi frontalni kamerasi a o'n s modeli yutqizadi chunki bunda hozirgi qo'limdagi telefonda a on s modelida sakkiz megapiksel a o'n modelida de bo'ladigan bo'lsa o'n megapiksel bo'ladi lekin lekin hozirgi kunda juda ham aktualni ko'pchilik ha, telefon olayotganda e'tibor beradigan tomonlardan bittasi bu batareykasi bo'ladigan bo'lsa a o'n s modelida batareykasi to'rt ming milliamper bo'ladi a o'n modelda bo'ladigan bo'lsa xuddi shu xususiyati uch ming to'rt yuzni ko'rsatadi ranglariga keladigan bo'lsak qizil qora ko'k yashil ranglari bor a s modeldi a o'n modelda ham xuddi shu ranglari bor hozirgi kundagi bozordagi narxi bir yuz ellik besh dollar taxminan turadi telefon qo'lga olib ozgincha ishlatilgandan keyin yana bitta ikkita farqlari misol uchun a o'n modeli bilan kalonkasi telefonni kalonkasi pastida joylashtirilgan a aon a o'n modelda bo'ladigan bo'lsa kolonkasi yon tomonida joylashtirilgan bo'ladi yana bitta tomoni ovozini baland past qiladigani telefonni o'chirib yoqadigan tomoni a o'n modelida bitta tomonda joylashtirilgan bo'lsa bunda ikkita tomonda joylashtirilgan bu qaysidir ma'noda noqulaylik tug'dirishi mumkin chunki bitta barmoqda boshqargan manimcha osonroq deb o'ylayman chunki agar bitta tomonda bo'ladigan bo'lsa misol baland pastni ham o'chirib yoqadiganna ham bitta barmoqda bosgan manimcha ancha qulay ho'p telefon boshqa telefonlardan deyarli farq qiladigan joyi yo'q mana hozir qayerdandir qo'limizga o'sha şey, hit telefonlar a o'n modeli qo'limizga kelib tushib qoldi o'rtoqlarimizda bor ekan hali ham ishlatishar ekan e'tibor bermanglar telefon ekrani singani bilan telefonni o'zini ishlash funksiyasini yo'qotib qo'ymagan mana ushlab turgan joyimda ham ko'rishinglar mumkin qaysi biri yarkiroq qaysi biri ranglari jilokorroq o'zbekcha qilib aytganda ko'rinib turibdi mana qo'limga olganimdan biri qanaqa tushuntirib bersam ekan har bitta piksellarni soni aons modelida ko'proq bo'lgani uchun har bitta приложенияni o'zini ikonkasi yarkiroq ko'rinib turibdi xuddi telefonni kameraga olganinglarda zuom qilib yaqinlashtirganinglarda piksellarni soni kamroq bo'ladigan telefonlarda har xil vijirlab ketadiyu xuddi shunaqa narsasi a A10 o'n bilan a o'n s modelda bu juda yam sezilyapti a o'n s modeli hozir ekran tomonlama yutib turibdi mana aytib o'tganimdek farqi deganda o'chirib yoqadigan ovoz baland past qiladigan tomoni a o'n modelida bitta tomonda joylashtirilgan bo'lsa a s modelida ikkita tomonga alohida alohida joylashtirilgan demoqchimanki o'ng tomonda faqat o'chirib yoqadigan knopkasi chap tomonda ovozini baland past qiladigani va kart slotlari joylashtirilgan a s modelida a o'n modelida hammasi bitta tomonda faqat sim karta tiqadigan joyi boshqa tomonda yana farqi dinamiklari dinamiki aons modelda tagida a o'n modelda orqasida kamerasi bitta o'nda on s modelda ikkita o'n uch o'n uchga ikki bilan bu yerda faqat o'n uch bo'ladi yana bitta tomoni fingerprintni orqa tomonda tomonida aons model joylashtirilganlik a o'nda bu narsasi yo'q telefon ancha yengil telefon qo'lda shuni aytib o'tish kerak og'ir telefon emas qo'lga yaxshi joylashadi qaysidir ma'noda ingichkaroq bitta narsani yana aytib o'tgan bo'lardim iphone o'n ikki telefon chiqqandan keyin manga ko'proq o'sha qirrali telefonlar yoqishni boshladi bu chetlari dumaloqroq qilib ishlatilgan buni ham o'ziga yarasha şey, nima deydi mani o'zimni fikrlarim balkim kimlargadir kerak bo'lib qolar shu narsa a yigirma bir modeliga o'tadigan bo'lsak yigirma bir modeli, modeli ham xuddi shu tipdagi telefon qaysidir ma'noda faqat buni farq qiladigan joylari kamerasida ko'proq farq qiladi misol uchun mana anboksingni boshlaganimizdan keyin byudjet telefonlarda hammasi bir xil narsa ketadi zaryadka bunda fast charjeri bor o'sha tez quvvatlantirgichi bor yuz bsi naushnikdan qisib qolishgan bu yerda samsungchilarimiz hurmatli videoa tomoshabinlar <laughs> telefon yonib qo'limda ishlatib qaysidir ma'noda demonstratsiyasi ketayotgan paytda har <laughs> doimgidek yana o'sha ma'lumotlarni berib o'taman solishtirish borasiga keladigan bo'lsak yigirma bir s <laughs> qo'limdagi model bilan a yigirma modelni solishtiramiz sababini bilmayman nima bo'lganiniyu lekin a yigirma bir modeli o'zi dunyo bozoriga taqdim qilgan samsung lekin o'zbekistonga kirib kelmagan o'shaning uchun a yigirma bir model bilan solishtiramiz a yigirmani yigirma bir s modeli bilan solishtiramiz a yigirma modeli ikki ming o'n to'qqizinchi yil eng ko'p sotilgan telefonlar toifasiga kiradi sizlar uchun bitta alohida ma'lumot a yigirma bir bilan eski a yigirma modeli bilan a o'ttiz bir modelidagi orasidagi farq narx juda judayam arzon kam bo'lgan misol uchun o'n yigirma dollar разnitsa bo'lgan farq bo'lgan lekin a yigirma s modelini ishlab chiqarishdan maqsad bu tafovutni uzaytirish bo'lgan misol uchun yana ham kattalashtirish bo'lgan o'zi har bitta telefon yangi model taqdim qilinganda bilamiz yanayam kuchliroq yanayam boshqa eski modelga bo'lmagan narsalarni qo'shishga harakat qiladi lekin bu tomonlama samsung qanaqadir boshqacharoq yo'l tutgan yigirma bir s modelini taqdim qilishdan asosiy maqsad yana bir marta aytib o'taman a o'ttiz bir modeli bilan orasidagi tafovutni uzaytirish ya'ni telefonni downgrade qilish deydi inglizchasiga aytganda pasaytirish asosiy sabab bo'lgan misol uchun a o'ttiz bir modeli ikki yuz o'ttiz dollar turgan bo'lsa a yigirma bir s modeli bir yuz to'qson besh dollar turadi taxminan o'ttiz besh dollar farq qiladi ho'p a yigirma modeli bilan a yigirma bir s modelini ekranni dyumi yigirma bir s modeli yutadi olti yarim dyum ya'ni telefon kattaroq nisbatan a yigirma modelda bo'ladigan bo'lsa bu ko'rsatkich oltiyu to'rtni ko'rsatadi gorilla glas a yigirma modelda ishlatilgan va o'shaning uchun ham telefon ozgina qimmatroq bo'lgan bunda PLS, pls ekran ishlatilgan pls ekran aytib o'tganimdek a o'n modelidagi yon tomondan ko'rinish видимость ancha yaxshilangan a yigirma modelida ekran super amalet bo'ladi bu a yigirma bir s modelidan ancha kuchliroq bo'ladi uchga o'ttiz ikki ikkalau ham uch gegabayt operativka o'ttiz ikki gegabayt o'zini telefonini xotirasi besh yuz o'n ikki gegabaytgacha kard slot ya'ni sd kart qo'yish ilojisi bor aytib o'taman yana bir marta esinglardan chiqmaslik uchun besh yuz o'n ikki degan bilan besh yuz o' ikki tiqib yurmanglar ikki yuz ellik olti tiqqaninglar ancha yaxshi kamerasiga keladigan bo'lsak lekin anlama, modelde, modelde, -E -E bose, megapiksel, megapiksel, kamera tomonlama a yigirma modelda ancha orqada qoldirib ketgan a yigirma modelda esinglarda bo'lsa o'n uch megapikselga besh megapiksel ikkitali kamera bo'ladigan bo'lsa bunda to'rtta kamera qirq sakkiz sakkiz ikki ikki to'rtta kamerasi qirq sakkizi основной kamerasi hisoblanadi selfi kamerasiga keladigan bo'lsak ham bu yerda ham ancha yutib o'tib ketgan selfi kamerasi o'n uch megapiksel a yigirma bir s modeliniki a yigirmaniki modelini bo'ladigan bo'lsa sakkiz megapiksel batareyka tomonlama ham ancha yutgan a yigirma modelida qirq ming miliaper bo'ladigan bo'lsa bunda qo'limdagi telefonda yigirma bir s modelida besh ming miliamper bo'ladi ya'ni ming miliamperga farq qiladi telefonni bir yuz o'n to'qqiz soat yoquv holatda ushlab turilgan bu официальный saytda shunaqa deb yozilgan aytib o'tganimdek hozirgi kundagi narxi bir yuz to'qson besh dollar buni ham xuddi a o'n s modeliga o'xshab qizil qora yashil ko'k ranglari mavjud bunda ham xuddi shunaqa orqa tomoni plastik матовый emas глянцевый e'tibor beringlar qo'linglarni izi qo'ldagi yog'lar yoki kirlar orqa tomonga tushib qoladi o'shaning uchun telefon olganinglarda сразi yo bitta latta yoki bitta chexol bilan olasizlar oldi tomoni shisha яркост yomon emas telefonni ishlatsa bo'ladi byudjet telefon variantlarni ichida o'rta zo'riyam emas yomoniham emas oddiy kundalik hayotda ishlatib tursa bo'ladigan yani telefonlar aytib o'tganimdek qo'limdagi rangi mana misol uchun qizil bilmayman nimagadir ham manga qizil rangli telefon yoqmagani uchunmi ko'rinishi ranglarni jilosi unchalik yoqmadi manga aytib o'tishim mumkin bilmayman nimagaua bir xillar bilmayman qizil telefonni qanaqadir ma'noda yaxshi ko'rishi mumkin mana o'zimni ko'rinishidan qanaqadir juda judayam oddiy telefonni eslatib turadi agar mana shu qizil rangi bo'ladigan bo'lsa man uchun video tomoshabinlar bilmayman telefon telefon oddiy ishlatib yursa bo'ladigan kameraga olsa bo'ladigan telegramga kiradi pubg o'ynalgan videolari bor youtubeda pubg o'ynaganda qotmagan telefon undan ko'ra pul qo'shib ozgincha yaxshiroq variantlarni yaxshiroq versiyalilarni yengilroq telefonlarni olishn xato maslahat beraman shu bilan bizani obzorimiz o'zini nihoyasiga yetdi qo'limizdagi hozirgi qilib o'tgan ikkita telefon ham qo'limizga olishimiz bilan bilamiz sezamiz shunaqa ko'rinishi bilan ushlashimiz bilan hissi byudjetniy telefonligi bilinib turadi nima deb o'tgan bo'lardim hurmatli video tomoshabinlar to'g'ri hammani o'zini cho'nctagiga qarab telefon mosliydi. lekin undan ko'ra bu ikkita telefonni olmaslikni iloji boricha maslahat beraman chunki bular eski modellar и eski modellar yangi predlojeniyalar tushmaydi shunga qaramasdan agar har doimgidek samsung bilan mi telefonlari o'rtasida ko'p bu savol bo'lyapti mi telefonlarni o'rtasia solishtiriladiganda har doim samsung olishinlarni maslahat beraman yana bir marta aytib o'taman bu ikkita telefonni olmanglar chunki bular eski modellar hurmatli video tomoshabinlar bizlarni an'anamizga kirib qolgan bitta gapimiz har doimgidek yuzda yurmang yuzga kiring shamuzni ko'proq ko'ring